İctimoiy tarmoq orqali kelayotgan ma'lumotlarning cheksizligi va undan foydalanuvchilar sonining ko'p qismi yoshlarni tashkil etishi hech birimizga sir emas. Shunday ekan barchamiz doimo ogoh va hushyor bo'lishimiz zarur. Andijon tumanidagi 42-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida din ishlari bo'yicha qo'mita, viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari hamda imom xatiblar maktab o'qituvchi va o'quvchilari bilan jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida muloqot o'tkazdilar. Unda davlat va din munosabatlari, islom dinining asl mohiyati hamda radikal ekstremistik g'oyalar ta'siriga tushib qolishning ayanchli oqibatlari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Yoshlarga din borasida yetarlicha bilim va tushunchaga ega bo'lmay, ijtimoiy tarmoqlar orqali turli videoroliklarni ko'rib, boshqa millatlarga taqlidan qilayotgan harakatlari milliy qadriyatlarimiz, yoshlar tarbiyasi va jamiyat rivojiga qanchalik ta'sir ko'rsatishi aniq misollar asosida tushuntirildi. O'quvchilarning bilim olib, kasb-hunar o'rganishlari jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashishda muhim ekanligi takror va takror ta'kidlandi. İştirakçılar özlerini kızıqtırgan savollarga atroflicha javob oldilar. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda.